بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد alloh va taolodan madad so'rab biz olloh taoloni sunnatlarini qonunlarini o'rganishlikda davom etamiz alloh va taoloni bu koinotdagi qonunlari o'zgarmaydigan bir sobit sunnatlari bo'lgani kabi xuddiki mana quyosh chiqishligi botishligi issiqlikda sovuqlikda alloh taoloni yaratishlikdagi qonunlari bo'lgani kabi xuddi shunday alloh taoloni bandalarini ishlarida ham qonunlari bor dedik va mana shu qonunlarni tushunmagan odam alloh taoloni qonunlari bilan to'g'ri muomala qilolmaydi to'g'ri muomala qilolmagan odam albatta u halok bo'ladi u odam o'shaig uchun şey, ham biz uchun bu juda ham manfaatli foydali ilm bo'ladiki allohni sunanlarini o'rganishlik alloh taolo hammamizga bir foydali ilm bersin foydali ma'rifat bersin biz o'tgan darsimizda Ta alloh taoloni rizqdagi sunnatlari haqida gapirgan edik alloh taolo bandalarni rizqlantirishligi o'zi umuman xalqini rizqlantirishligida allohni qonunlari bor ekan alloh taolo shu qonunlarga asosan rizqlantiradi alloh taolo mo'minni ham kofirni ham hayvonni ham insonni ham rizqlantiradi yaxshini ham yomonni ham solih fojir bo'lsin rizqlantiradi qushlarni va boshqa nimaniki olloh yaratgan bo'lsa o'sha yaratgan narsalarni hammasini rizqini alloh taolo o'zini kafolatiga olgan biz o'tgan darsimizda aytdikki bundagi sobit bir qonunlar bor shulardan biri rizqdagi asosiy narsa in ya'ni foydalanih foydalanishlikka qurilgan ya'ni inson foydalangan narsasi rizq bo'ladi masalan havoni olamiz foydalanamiz rizq ya'ni insonni badanidagi ichadigan suvlari masalan yeydigan ovqatlari bu rizq bo'ladi farzandlar rizq ahli oila inson uchun rizq bo'ladi buni hech qanday insonni molik bo'lishlikka hech bir ahamiyati yo'q inson bir narsaga molik bo'lishligi uni rizqiga hech bir bog'liqlik joyi yo'q qancha qancha masalan qo'lida bir molik milki bo'lgan narsalar odamlar borki unda birorta ham rizqi bo'lmasligi mumkin inson birovni rizqini ko'tarib yuruvchi bo'lishi ham mumkin masalan qancha qiynalib mashaqqatlar chekib birovlar bilan talashib gunohkor bo'lib oxiratini kerak bo'lsa sotib kimnidir rizqini inson ko'tarib yurib o'sha rizqiga qorovul bo'lib yuradi magazinlar quradi boshqalar qiladi zavod fabrikalar qurishligi mumkin undan birorta ham rizqi bo'lmasligi mumkin insonni alloh taolo ana yani shunday bir qahhor ismi bilan o'zini ham razzoq ismi bilan shunday bir qonunlarni tuzib qo'ydiki alloh birovni rizqini birovga yetkazib berishlikda yo to'g'ridan to'g'ri toğru o'ziga berdi rizqni yoki birov orqali shunday yetkazib berib qo'ydi kimnidir rizqini bir kishi orqali yetkazib beradi masalan qushlarni rizqiga sababchi bo'lishingiz mumkin hayvonlarni rizqiga sababchi bo'lishingiz mumkin ya'ni inson ba'zan xizmatchi bo'lib qoladi faqat faqat xizmatchi masalan o'zini boyman deb o'ylashligi mumkin men juda ham yaxshi yashayapman deb o'ylashligi mumkin aslini qaraganda inson bir katta bir xizmatchi hayvonlarni rizqini masalan ko'tarib yuradi o'shalarni tayyorlab yediradi boshqa bo'ladi hayvonga alloh taolo shu orqali rizq berib qo'yibdi odam orqali ya'ni bu yerda hayvonni hech qanday aqli ham ishlamaydi bir jamlab qo'yayotgan bir narsasi ham yo'q demak bu yerda rizq alloh taoloni shunday bir qonuni asosida bo'lyaptiki odamlar bir biriga shunday yetkazib beraveradi ollohni amri bilan b alloh taolo qahhor zot olloh bir narsani xohlasa shunday majburlaydiki odamlarni o'zini dushmaniga kerak bo'lsa inson rizqini olib borib beradi kimlarnidir rizqiga inson xazinabon bo'lib turib bir necha yillar o'shani o'zi bilan birga ko'tarib yuradida egasiga olib borib berib o'zi ketadi bu birinchisi ikkinchidan rizqni kafolatlangan ekanligi bu ham bir ollohni sunnatlaridan birorta bir jonivor yo'qki alloh taolo uni rizqini kafolatlab qo'ygan alloh taolo aytadiki yerda qanaqangi bir jonivor bo'lsa alloh taoloni zimmasida uni rizqi uni qayerdan oziqlanadi qanday yeydi qayerga boradi hammasini alloh taolo biladi va yana rizq shunday bir narsaki ham kafolatlangan ham maxfiy ekan alloh taolo mana shuni xohladi maxfiy bo'lishligini xohladi ya'ni nima degani maxfiy degani rizqingiz qancha qayerdan yeysiz qaysi zamonda qachon tugaydi hech kim bilmaydi u ya'ni hatto o'zinikini ham bilmaydi birovnikini ham bilmaydi masalan qancha oldingizda narsalar bor mana dasturxonda to'la ovqat turibdi lekin qanchasi sizni rizqingiz uni ham bilmaysiz birovni rizqini birov yeyolmaydi yaqinda bir birodar ya'ni shu rizq nimasida gap ketganda aytib qoldi osh qilib o'tirib yedik osh yebbo'ldi tugadi osh tugagandan keyin tishini bir cho'p bilan nima qilsa kovlasa bitta guruch kirib qolgan ekan og'ziga tishni orasiga keyin yegisi kelmay shuni chiqarib dasturxonga qo'yib qo'ydim deydi keyin bir paytda bir o'rtog'imiz kelib qoldi dedi kechikib keldi osh qolmadi deganda dasturxonga qarab haligi guruchni ko'rib qoldida meni rizqim shudir mana shuni yeb qo'ya qolay deb turib haligi gurushni olmay og'zimdan chiqardim deb aytolmadim dedi o'shani olib ybordi deydi ya'ni rizq uni og'ziga kirgan narsa tishni <tik> orasida qolgan o'shani chiqarib qo'yib qo'ygan kimdir kelib turib buni yeyapti buni qarang rizqni alloh taolo e, yetkazib berganligini e, demak rizq ham kafolatlangan kafolatlangani tushunamiz endi ya'ni bu shunchalik kafolatlanganki xuddiki ajaldek insonni ajali qanday bo'lsa e, mana hadisda keladiki rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki bandani rizqi uni orqasidan istab yuradi xuddiki ajali istab yurgandek ya'ni rizqimiz qayerda bo'lsa biz boramiz deymizku masalan rizqingiz qayerda bo'lsa siz borasiz bundan ham ko'ra ko'prog'i siz qayerda bo'lsa rizqingiz o'sha yerga yetib ham keladi yo siz borasiz yo rizqingiz sizni oldingizga keladi bundan ham ko'ra yana ham ta'kidlirog'i taboronini rivoyatida keladiki bandani rizqi ajalidan ko'ra ko'proq quvib yuradi degan ya'ni odamni rizqi ajalidan ko'ra ko'proq ajal bizni quvib yuradi baribir yetadi bir kun ya'ni qanaqangi bir jon egasi borki illo u iu har bir jon borki o'ladi bu ajal bu inson bu ajal kasal bo'lishlikka bog'liq emas yoki bir boshqa narsaga sabablarga bog'liq emas bu inson ajali yetgandan keyin har qanday bir sabab bilan ham hech sababsiz ham ajali yetgandan keyin inson yuragi to'xtaydi o'ladi qolaveradi ruh chiqib ketadi badandan mana bu ruhni badandan farishta kelib olib ketishligi bu ajal bu buni muayyan bir vaqti bor o'sha vaqti tugamaguncha inson o'lmaydi ham uni hech kim o'ldira olmaydi ham rizq ham xuddi shunday odamlar ya'ni ajablanarli joyiki shuki ajalga hamma iymon keltiradi ajali yetsa o'ladi odam deydi lekin rizqqa kelgan paytida yo'q harakat qilmasam bo'lmaydi men qancha bo'lsa ham tezroq olib qolmasam shuni ketib qoladi deb haromdan bo'lsa ham o'sha narsaga odam intiladi mana bu narsa noto'g'ri tushuncha bo'lgandan keyin inson rizqdagi harakati noto'g'ri bo'ladi ya'ni harommi halolmi inson shoshiladida hozir tezroq deydi olib qolmasak bo'lmaydi hatto qoida qo'yib yani olgan hoziroq yolg'on aralashtirmasa odamni rizqi kelmaydi degan tushunchalar ham bo'lib qolgan birovlarga ham o'rgatadi hozir shunaqa zamonki yolg'on gapirmasa bo'lmaydi deydi odamlar aldaydigan yolg'on gapirsang og'zingni ochib o'tiraverasan olib ketadi odamlar olayotganini deydi ya'ni bu qoida qayerdan kelib chiqdi bu qalbdagi jaholatdan kelib chiqqan shuni bilamizki shuni bilamizki rizq bu shunday kafolatlangan narsa siz hech qachon birovni rizqini yeyolmaysiz va sizni rizqingizni birov boshqa bir kishi o'zga kishi yeyolmaydi shunday ekan biz xotirjam bo'lishimiz kerak bu birinchidan keyin yaxshi uslubni yo'lda tutishimiz kerak bo'ladi o'zimizga o'zimiz qiyin qilmasdan rizqimiz mas bo'lgan narsa uchun gunohkor bo'lishni nima keragi bor qaysi aqlli odam shunga rozi bo'ladi o'zini rizqi emas bo'lgan narsaga odam hech kim rozi bo'lmaydi alloh olloh va taolo shu mana ankabut surasida ya amanu inna ardi alloh taolo aytadiki ey meni bandalarim meni yerim keng iyaya faudun menga ibodat qilinglar degan ya'ni meni yerim keng menga ibodat qilinglar degandan har bir jon egasi borki u o'ladi o'zi aslida bu oyatlar siyoqi biz o'tgan darsimizda ham aytib o'tgan edik bu hijrat siyoqida ta alloh taolo aytgan edi muhojir bo'laman degan kishi masalan bir ollohni toati uchun bir joyda tashlab ikkinchi joyga ketaman degan odam eng asosiy uni qo'rqitayotgan narsa rizqi ya'ni u rizqi borsam men xuddiki mana shu yerda rizqlanib turgan odam boshqa joyga borsa rizqi tugab qolayotgandek bo'ladi chunki sabablar ko'rinmaydi buni ko'ziga alloh va taolo mana shuni ketkazish uchun odamlarni qalbidan ya ibadiy dedi ey yani, meni bandalarim ibadiy degan meni bandalarim deb alloh taolo bandalarni o'ziga izofa qilib turib aytyapti bu degani odamni qalbini bir uyg'otadiki e, biz allohni bandasimizku o'zi siz qishlog'inizda yashab turgan paytingizda sizni kim rizqlantirib turuvdi qishloqdagi dehqonlar yo o'ziz harakat qilib turib bo'lib turuvdimi yo olloh berayotundimi o'shanda ana o'sha olloh aytyaptiki ey bandalarim meni yerim keng demak siz yashab turgan qishloq ollohni yerimi siz hijrat qilib borayotgan joy ham ollohni yeri o'sha olloh o'sha yer siz hech qanday hech narsa o'zgargan faqat mana bu joyda mana bu joyga ollohni toati deb o'tdingiz bu yerda alloh taolo sizni rizqlantirib turuvdi nariyqqa borgandan keyin ham o'sha rizqlantiruvchi olloh shu olloh yana yutuqli joyi shuki ana shu ollohni rozichiligi deb turib siz o'tdingiz bir joydan ikkinchi joyga yana alloh taolo rizqlarni kafolatini o'zi olib qo'ygan bo'lsa yana bundan tashqari kim olloh yo'lida hijrat qilsa yerda juda ko'p imkoniyatlar topadi deb va'da qilgan bo'lsa mana bu ma'rifat inson qalbiga joylashgandan keyin hech qachon inson bir joyda tashlab ikkinchi joyga ketishlikda allohni yeri keng ollohga ibodat qilishlikda qayer imkoniyat yaxshi bo'lsa o'sha joyga boraman degan odam bunda hech qachon ikkilanmasdan alloh Allah taoloni toatini bajaraveradi keyin rizq bilan o'zi aslida ajalni o'rtasida juda katta bir bog'liqlik bor hozir mana shu oyatda alloh taolo ajalni gapirgandan keyin keyin rizqni gapirgan e, ya'ni bu jannatga kirgan iymon keltirgan odamlar anhorlar oqadigan unda ular mangu qoladigan jannatlarda alloh taolo ularni turg'izadi ularni rizqlantiradi ya'ni jannatdagi rizqlar ham qalbga ham badanga bo'lgan rizqlar bilan ularni rizqlantiradi demak mana shu rizq bilan ajalni ikkosi bir joyda kelishligi juda katta bu yerda bog'liqligi bor bog'liqligi shuki odamni ajali yetgan paytda rizqi ham tugagan bo'ladi o'i ajali yetgan paytda rizqi rizqi tugagan tüke, paytida ajali ham yetgan bo'ladi ya'ni rizq bilan ajal bir biriga juda ham katta bog'liqligi bor alloh taolo aytadiki qancha qancha hayvonlar borki siz uni rizqini ko'tarib yurmaysiz ya'ni siz uni bu nima yeekan u mana bu narsani qanday qilib men boqaman ekan deb o'ylamaysiz ollohu yarzuquha uni olloh rizqlantiradi va sizlarni ham ya'ni uni olloh rizqlantiradi u hayvonlarni va sizni ham olloh rizqlantiradi masalan kim o'ylaydi masalan yerdagi qurt qumirsqalarni qanday qilib boqsak ekan nima yeydi ular qishda nimani yeydi qor tagida qolib ketganda nimani yeydi qaytankiga o'sha hayvonlar ba'zi odamlardan ko'ra xotirjam yashaydi ya'ni ba'ziemas aksar odamlardan ko'ra xotirjam yashaydi desak ham mubolag'a bo'lmaydi ularga alloh taolo shunday bir yo'llar tuzib berganki ular shunday rizqlarini qishki paytda yetgan narsalarni uyalariga jamlab ularni tayyorlab taxlab qo'yadi hamma narsani tartib bilan yeydi o'sha yerda ko'payadi bola chaqa bo'ladi boshqa bo'ladi ularda juda katta nizom bor intizom bor asallari masalan qish paytlari uchun o'zini yeyishi uchun asal jamlaydi chumolilar o'zlariga ovqat g'amlaydi yoki hatto ayiqlar masalan o'zini badanida yog' to'plab qishi bilan uxlab o'sha yog'i unga rizq bo'lib turib yeb kun isigandan keyin o'sha yog'lari ham tugab o'sha payt chiqadi yana rizqini istab ketaveradi qanaqangi parrandalarni da da olasizmi darrandalarni olasizmi bir juda ham ajoyib bir ko'rinishda olloh va taolo har xil ko'rinishda rizqlantirgan ularni qushlarni rizqlari alohida ularni yozgi rizqi bilan qishlanishligi alohida alohida o'ziga xos bir holati bor chumoli qurt qumursqalarniki ba'zilari uxlaydi o'shanda ham bir ma'lum miqdordagi rizq ularni badanida yig'ib qo'ygan yog'lari ularga rizq bo'ladi yoz paytidagi yig'qanlari qish paytida ularga rizq bo'ladi ana o'shanchalarni o'shalarga rizqni kim beryapti alloh taolo ularga yetkazib beryapti odamlarga ham xuddi shu sizlarga ham sizlarni ham xuddi shunday rizqlantiramiz degan inson rizqidan qochsa rizqi uni quvib yuboradi qayerga bo'lsa ham mana tabaroniyni rivoyatidagi hadisda aytdik ya'ni bandani rizqi uni ajalidan ko'ra ko'proq quvib boradi ajalidan ko'ra ko'proq quvib boradi ya'ni qayerga boring rizqingiz bor o'sha joydagi rizqingiz bor joyga havo o'sha joydagi havo sizni rizqingiz uh, suvdan qancha nasib qilgan bo'lsa o'sha bor rizqi bo'lmagan narsani inson har qancha tiranib chiransa ham yeyolmaydi hayvonlarni mana qushlarni alloh taolo qanday rizqlantirgan qoni puchaygan holatda boradi qoni qappaygan holatda qaytib keladi ularni bir diplomi yo'q bir joyda o'qigan yo sanadi yo'q ko'rsatadigan ularni bir qarindoshlari yo'q urug'aymog'i yo'q ularniki men falonchini jiyani edim menga ber degani hech narsa yo'q ularda u faqat allohga tavakkal qilgan maxluq alloh taolo ularni shunday rizqlantirib qo'ygan odamlar ham shuni bittasi shuning uchun ham o'sha oyatlarni keyinda olloh taolo vava samiul al alim dedi mana sami al bu samiul alimligi alloh taoloni eshituvchi biluvchiligi bu joyda ya'ni iymon mufassal bo'lishligi foydasini bildirishligi uchunki biz alloh taolo razzoq hamma narsani rizqini beradi degan umumiy mujmal iymonimiz bor umumiy iymonimiz lekin bu iymon kifoya qilmaydi mo'min kishiga mo'min kishiga yordam beradigan iymon mufassal iymon foyda beradi ya'ni nima degani mufassal iymon odam har bir holatda alloh taoloni samiy va alimligini ya'ni ko'zini ki oldiga keltira bilish kerak vahua hmm. samiy alloh taolo duo qiluvchilarni duosini işte. eshitadi hamma odamlar rizq so'raydi alloh taolodan qancha yordam so'raydi o'ylamangki alloh taolo eshitmay qolgandir bu bandada bo'layotgan narsa hasha kalla alloh taolo hech qachon eshitmay bilmay qolmaydi bandalar bo'lsa eshitmay qoladi bilmay qoladi men gapirgan gapimni u odam eshitmadi yoki esdan chiqib qolsachi alloh taolo eshituvchi va alim bilib o'tiribdi u duo qilmasangiz ham bilib o'tiribdi alloh taolo va uni rizqini kafolatini alloh taolo birorta bir farishtaga yok birorta odamga topshirmadi to'g'ri agar topshirgan bo'lsa ham uni majburiy qiladigan qilib uni uni xuddiki qo'pol aytganda haligi eshak ulov vazifasini qilib qo'ydi unga sizni rizqingizni u yelkasiga ko'tarib olib borib beradi sizga siz ham o'z navbatida kimnidir rizqini yelkangizga ko'tarib olib borib beruvchisiz mana mana shu holatda olloh taolo o'zini qahhor ismini asoratlarini ko'ring tomosha qiling olloh taolo shunday koinotda odamlarni boshqardiki majburiy holatda odam kerak bo'lsa haligi aytganimizdek dushmanini ham rizqlanishligiga sababchi bo'laveradi o'zi xohlamagan holatda o'zim yeyman deb turib odam mevalarni ekadi boy deb mevalarni ekadi u qurt qumursqalarni rizqi bo'ladi hayvonlarni rizqi bo'ladi qancha qancha qovunlar ekasiz qovunlar qancha qurt qimirsqalarni rizqi bo'ladi hayvonlarni rizqi bo'ladi undan sizni birorta ham rizqiniz bo'lmasligi mumkin ya'ni bu ham olloh subhanava taoloni katta bir qonunlaridan biri keyin rizq biz aytdikki ikki xil bo'ladi badanda rizqi bor va hozirgacha biz gapirganlarimiz asosan badan rizqlari haqida gapirdik demak bu narsa insonga foydalanishlikka quriligan narsa ekan buni inson molik bo'lishligini hech bu yerda ahamiyati yo'q ekan va badan va qalblarni rizqi bor asosiy narsa o'zi insonni qalbini rizqi man nabiy sollollohu alayhi vasallam duo qilib la aytadilarkiyokiiku bir rivoyatda la illa ant Diyaki, la yemlik, la ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallamni mehmon kelgan paytlarida uylarida ahlidan so'rasa hech narsa yo'q so'ra yegani mana shu paytda rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qildilar ey robbim men sendan fazling va rahmatingni so'rayman bu fazl va rahmatingda senga sendan boshqa hech kim bunga molik bo'lolmaydi deb duo qilib turuvdilar hamki rasulullohga bir cho'g'da pishirilgan olovda pishirilgan qo'y shunday go'sht hadya qilindi u mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha zahoti aytdilarki mana bu narsa alloh taoloni fazli bu mana bu ollohni fazli biz allohni rahmatini kutib turibmiz dedilar mana bu haqiqiy inson qalbidagi ma'rifat rizqi agar joyida berilinsa ya'ni badandagi rizq bilan shunday muomala joy joyiga keladi asosiy inshaalloh bugun shu ya'ni badanni rizqidan qalbni rizqiga o'tish darsi qilamiz inshaaolloh keyingi darslarimizda qalbga beriladigan alloh taoloni rizqlari haqida gapiramiz u juda ahamiyati katta bo'lgan narsa o'zi badanni rizqidan ko'ra ahamiyati katta badanni rizqida biz bilishimiz kerak bo'lgan narsalar bor ekan yani. mana ibn arobiyni bir gaplarini o'tgan darsimizda aytib berdikki nabiy sallallohu alayhi vasallam agar ovqat bo'lsa bo'lib bu qolsa to'yib yerdilar agar bo'lmasa sabr qilardilar agar topsa asal yerdilar halvo yerdilar asal ichardilar bo'lib bu qolsa agar uchrab qolsa go'sht yer edilar buni o'zlariga odat qilib orqasidan yurmasdilar deb aytilindi mana bu rizqdagi bu muomalamiz shunday bo'ladi buni orqasidan yurib bu mana bu narsani mana uga qo'shib buni bunga qo'shib bunday qilsa ovqat bo'lad bunga soatlab kunlab vaqtimizni o'tkazib bitta taom tayyorlashlik uchun qancha vaqt sarflab qancha vaqt umr sarflab kerak bo'lsa ibodatlarda mashg'ul bo'lib turib inson badanini rizqini rizqlantirishlik uchun qalbini rizqini hisobiga bo'lib qolmaslik kerak eng muhim narsa shu masalan qalbni rizqidan mashg'ul bo'lib qoladi odam agar qanchalik badanni rizqi bilan shug'ullansa inshaalloh buni keyinroq yana gapiramiz demak mana shu badanni rizqida inson alloh taologa qattiq yo'lvorish kerakki olloh bersa bo'ladi olloh bermasa hech narsa bo'lmaydi mana hozir rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi seni fazling va rahmatingdan so'rayman bu narsaga sendan boshqa hech kim molik bo'lolmaydi rasulullohga shunday dunyo berilingan paytda bu allohni fazli dedilar biz ollohni rahmatini kutib turibmiz deganlar demak o'zi odamlar mana shu joyda ko'pchilik o'zi adashgan joyimiz shuki birinchi o'rinda alloh taoloni eslash degan narsa masalan badanni rizqiga kelayotgan bo'lsak masalan pul topish kerakmi yoki bir rizq topish kerakmi mana shu narsalar rizq deganda yeydigan narsani aytsak agar umuman mana shu narsalarda odam ollohni keyingi o'ringa qo'yib qo'yadi u oxiri bo'lmagandan keyin ey olloh o'zing bergin bo'lmadi deyiladi byogi mana bu nimadan kelib chiqyaptiki qalbdagi rizq ma'rifatni yo'qligidan kelib chiqyapti haqiqiy mo'min odam alloh taoloni eslaydigan mo'min kishi birinchi va oxirgisi ham ollohdan so'raydi birinchi olloh taolodan bo'ladi lekin sabablarni to'xtamay istaydi sabablarga harakat qilishligi biladiki bu olloh xohlasa beradi o'sha sababdan keyin xohlamasa o'sha sababimiz rizqda yana ham ketib qolishligiga ham sababchi bo'laveradi ya'ni bizga rizq bo'lmagan narsalar shunday oldimizda turgan narsalar ham sabablarni ushlasak ketib ham qolaveradimi qancha qancha masalan tijorat uchun abarot qilishlik uchun qancha qancha ishlar qilingan bu narsa teskarisiga bo'lib ketgan ki, bu, bu narsa nima uchun o'sha rizqimiz masligi uchun bo'lmasa odam o'ylaydiki shuncha ketgan narsani yesam ham o'lgunimcha yeyekanman shuni deydida odam o'lganimha bu hisob kitob noto'g'ri hisob kitob ya'ni ketayotgan narsa baribir ketadi iloji yo'q biz shuning uchun sabablarni ushlaymiz harakat qilamiz va alloh subhana va taoloni fazlini umid qilib qilamiz va berilingan paytida bu ollohni fazli deb qabul qilamiz va allohni rahmatini kutamiz keyin odamlar berilingan paytda mana shu paytda berilingan narsa bilan mashg'ul bo'lib qoladi ya'ni berilingan narsa bilan mashg'ul bo'lib qoladidan keyin olloh esidan chiqib ketib qoladi hattoki bu nisbat hammasi yo o'sha beruvchi sababchi bo'lgan odamlarga beradi yo o'ziga berib yuboradi bu o'zim sababli bo'lyapti deydi o'zim o'qidim yoshligimdan shu ilmga shug'ullandim boshqa bo'ldim mana shunday hunar o'rgandim uh, men ham bir paytlar qiynalganman deb haligi sal boyib qolgan odamlar dars berishni boshlaydi odamlarga u dars ham nimadan bo'ladi deng o'zini maqtashdan dars bo'ladi ya'ni o'zini harakatchanligi mehnatchan mehnatsevarligi uxlamaganligi ba'zi odamlarga o'xshab ertani erta itta kechni kech demay harakat qilgan qi lekin harakat qilganligi olsangiz bunga o'xshagan harakat qilgan odam nechta bundan ko'p ham harakat qilganlar bor alloh taolo ularga bermadi bundan ko'ra aqlliroq odamlar bor tadbirkorroq odamlar bor alloh taolo ularga bermaymana bu odamga berdi mana shuni ollohni fazli bu deb odam tushunishi kerak mana shu narsa eng katta foydali ilm bo'ladi alloh subhanava taolo qur'onda aytadiki ya'ni birorta nafs ertaga nima qilishini bilmaydi mana bu ertaga kasb bizni rizqimiz qayerdan keladi bu ya'ni rizqni joyini uni navini nimadan rizqlanamiz qanday rizqlanamiz qayerda rizqlanamiz qancha rizqlanamiz qachongacha buni bilmaymiz bu narsalar hammasi maxfiy mana bu jihatdan maxfiyligi jihatdan ajalga o'xshaydi ajalimiz maxfiy masalan kim biladi inson qachon o'lishini qachon o'lishni hech kim bilmaydi xuddi shunday qachon rizqlanishingizni ham hech kim bilmaydi qachon qayerda qancha nima bilan rizqlanasiz buni hech kim buni bilmaydi mana shu oyatda mana manada oyatida alloh taolo birinchi kasbni aytyapti mana ertaga nima bo'lishini bilmaydi va uh, qachon o'lishini bilmaydi odamlar ajabki shuni faqatgina ajalga dalil qilishadi mana shu oyatni uh, ya'ni qachon o'lishni bilmaydi deb lekin buni hech qachon rizqga odam tushunmaydi buni o'zi vaholanki buni birinchi kasbni birinchi aytyapti alloh taolo odam qachon bilmaydi nima kasb qilasiz sizga nima keladi nima ketadi nima keladi nima ketadi qancha narsa shundan sodir bo'ladi dehqonchilik qilasiz qancha kasb qilasiz qancha sizga bundan hosil bo'ladi va qanchasi sizni rizqingiz uni uni hech kim bilmaydi uni buni faqatgina olloh subhana va taolo biladi demak nimalarni rizqni ishi bu nimaga qurilgan maxfiy maxfiy holatga quriligan xuddiki barakadagiga o'xshab baraka haqida biz boshda darslarimizda aytganimizda ham ya'ni barakani ishi ham maxfiylikka qurilingan ya'ni baraka odamlar bilan odamlar o'rtasida ochiq masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki agar taom sotsalaring o'lchab sotinglar oluvchi o'lchab olsin sotuvchi o'lchab sotsin mana bunda baraka bo'ladi deganlar ya'ni bizda bor hisobsiz do'st ajralmas deydi hisoblashligi hamma narsani hisob kitob qilishligi berishda işte hisob kitob qilib berishligi olishda işte hisob kitob qilib berishligi muomalatlarda mana buni oling desa oluvchi sanab olishligi beruvchi sanab berishligi bu narsa baraka bo'ladi bunda ya'ni bu baraka aniqlikka qurilgan ammo olloh bilan banda o'rtasidagi baraka buni teskarisi u maxfiylikka qurilingan ya'ni bu nima degani siz baraka qayerdaligini inson baraka qayerga tushishligini bilmaydi buni hattoki o'sha barakani sababini istagan odam undan barakadan bebahrayam bo'lib qolishligi mumkin mana yani abu hurayra roziyallohu anhuni bir meshlari bo'lgan idishlari safarda rasululloh bilan birga ketishlarida shu odamlarga ehtiyoj bo'lib qolganki taomga kimda taomi bor kim olib kelsin deganda abu hurayra menda xurmo bor edi bir meshimda ozroq xurmom bor edi degan shuni olib bordim ey rasululloh mana shu bor deganimda olib keldilarda o'shanga duo qildilar duo qildilardan keyin keyin aytdilarki bundan keyin mana shu idishingni teskari qilib og'darib ichini teskari qilmagin deganlar qo'lingni tiqib olavergin degan qo'limni tiqib oldim o'nta odamga olib berdik o'shanda o'nta odam to'ydi degan xurmodan qachon qo'limni tiqsam xurmo chiqaveradi qo'limni tiqsam xurmo chiqaveradi rasulullohni davrlarida to'liq mana shu mesimdan olib yedim degan undan keyin abu bakrni to'liq davrida meshtdan olib yedim safarga chiqsam shu meshtni ko'tarib chiqib ketardim o'zim ham yeyaverardim yonimdagilarga ham berib butun safardagi odamlarga hurmat tarqatib yurardim degan qo'lni tiqadi chiqaveradi qo'lni tiqaveradi chiqaveradi barakani qarang bu katta bir karomat va mo'jiza bo'lgan bu olloh o'zi razzoq zot xohlagan odamini xohlagan narsa bilan rislantirar ekan abu bakrni davri o'tdi umarni davri o'tdi usmonni davri to'liq o'tdi usmon roziyallohu anhu o'ldirilgan paytda talon taroj bo'lib o'shanda bir meshimni yo'qotib qo'ydim degan eng katta musibatlardan biri shu deganlar bitta musibat rasulullohni o'limi bo'lsa bitta musibatim shu meshtn yo'qolishligi bo'lgan degan haqiqatda bir mesh yo'qolganligi katta bir musibat u katta bir baraka bo'lgan demak mana shu baraka bu qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallamni davrlarida bir ayol kishi rasulullohga bir pishloq olib kelib turib rasulullohga hadya qilgan shunda rasulullohga chiqarib berganda uyiga borgandan keyin rasululloh alllohu alayhi vasallam unga baraka bilan duo qilganlar haligi ayol uyiga borgandan keyin haligi meshtni ichidan qo'lini tiqsa yog' chiqaverar ekan pishloqci qancha yegan yegan keyin oxiri o'ylaganki ichida nimasi bor ekan deb siqqandan keyin o'sha tugab qolgan mana bu alloh bilan banda o'rtasidagi baraka maxfiyligi degani inson uni bilmaydi uchun ishlat o'sha haligi sanama barakasi qochadi degan gaplar banda bilan alloh o'rtasidagi baraka bu ammo banda bilan banda o'rtasida bo'lsa bu qanchalik siz hisob kitobni to'g'ri olib borsangiz shuncha baraka bo'ladi ammo olloh bilan o'zizn o'rtasida bo'lsa sanamang hisoblamang ehson qilyapsizmi hisoblamang birovga yaxshilik qilyapsizmi sanamang hisoblamang buncha ehson qildim buni bunchaga ko'paytirsak buncha bo'ladi demang qiling qancha qo'ldan kelsa qiling mana bundan baraka bo'laveradi osha onamiz aytadilar mana buxoriyni hadisida kelgan rasululloh sallallohu alayhi vasllam olganlarida hech narsa qolmagan o'zi meros o'zi payg'ambarlardan meros ham qolmaydi o'zi rasulullohdan qolayotgan narsani o'zi ham yo'q edi faqatgina tokchada uyni bir burchagida nima turuvdi bir idishda arpa bo'lgan rasulullohdan qolgan narsa shu arpani olib ishlataverdik ishlataverdik qancha ishlatsak tugamaydi degan keyin bir kuni olib turib taroziga o'lchab ko'ray qani qancha chiqar ekan deb bir o'lchavdim tugab qoldi degan demak mana bu baraka maxfiylikka qurilgan u maxfiylikni tekshirgan odam u barakadan mahrum bo'lib qolyapti abu xurayrani nimasini qarang idishini qanchalik chiqyapti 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 hatto ba'zi rivoyatlarda kelgan ikki yuz so taxminan shundan olib ishlatganman degan u ikki yuz so degani taxmiban qirq tonnacha bo'ladi bitta idishdan shu olib ishlatavergan narsasi bir qirq tonnada i olloh biladi qanchalikligini ya'ni har qalay baraka bo'lgan umuman tugamagan bu narsa buni nafaqat uni o'zi balki uni o'sha ba, duo qilingan bu xurmoni yeyishlik bu barakasi bu boshqacha narsa bo'ladi u insonni qalbiga bo'layotgan rizq badanga bo'layotgan rizqga chambarchas bog'liq narsa agarda badanni rizqi agar, agar halol bilan rizqlansa qalbni rizqi o'z uz o'zidan boshqacha bir rizq barakasi bo'ladi unga keladi qalbga keladigan yani ilm ma'rifat tushuncha fahm bu narsalar katta bir rizq bu badanga kelayotgan rizq qalbni rizqini oldida hech narsa bo'lmay qoladi hech narsa bo'lmay qoladi demak mana shu narsa bugungi darsimizda inshaalloh biz badanni rizqidan qalbni rizqiga o'tamiz inshaalloh chunki bu narsa juda ham e, muhim narsa xuddiki biz badanni rizqida qanday bir nima tushungan bo'lsak qalbni rizqi ham xuddi shunday tushunamiz lekin unda boshqacha bir joylari ham bor ya'ni badanni rizqida bir aniq bir qoida yo'q ekan buni mutlaq alloh taolo o'zi beradi va bo'lsa yeymiz bo'lmasa sabr <laughs> qilib ketaveramiz va rizqimiz bo'lgan narsani olamiz rizqimiz emas bo'lgan narsani ololmaymiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni duolari mana shu yaxshi rizqni so'raganliklari va yomon rizqdan panoh tilaganliklari bu ham rizqdagi odoblardan ya'ni rizqni yaxshisiga harakat qilish va yomonidan <laughs> qochish masalan duoda keladiki inni auzubika allohim ey ollohim men sendan yomon qo'shnidan panoh tilayman va qarishdan oldin meni qaritadigan xotindan panoh tilayman bu xotin ham namizge, qaladı, Şuncudan, bu rizq uni yaxshisi rizq yomoni ham rizq yomon xotin agar tushib qolsa haligi o'zimizda o'lib ham qutulolmaysan deydiku xuddi shu gap to'g'ri odam o'lib ham qutulmaydi undan o'lganingizdan keyin ham sizni nomingizga bir yomonliklar orqadan borib turaveradi farzandlaringizga qoladi uni nasog'i keyin shuning uchun ham bu ham bir rizq ekan yaxshi xotin ham rizq yomon xotin ham rizq alloh taolodan so'raymizki qarishdan oldin qaritib qo'yadigan yomon xotindan yoki menga ega bo'lib boshliq bo'lib oladigan farzanddan panoh tilayman farzand ham rizq lekin u yaxshi bo'lsa rizq toyib rizq bo'ladi agar yomon bo'lsa bu yomon rizq bo'ladi odamga boshliq bo'lib oladigan odamga bir doim sharmandagarchilik keltiradigan farzandlar hozirgi zamonni farzandlari aksarimiz maslan illaman rohim robbiy ota onasiga xo'jayin bo'lib olgan ota onasiga xuddi qulni muomalasini qiladi va menga azob bo'ladigan mol dunyodan paloh tilayman haqiqatdan ham moli dunyo bu odam harakat qiladi lekin ba'zi odamlarga moli dunyo azob bo'ladi uni azobini moli dunyoga erishgan odamlar tushunadi moli dunyoga erishmagan odamlar moli dunyosi bor odamlarni qanday mazza bilardi boshini minib mazza qilib yuradi deb o'ylaydi aslida azob ular tortayotgan azobni agar tasavvur qilaolsa odamlar moli dunyodan yuz o'giriodi lekin buni inson qalbida ma'rifati bor bo'lgan odamlar moli dunyoga erishmasa ham o'zi biladi lekin ma'rifati yo'q odamlar qachon moli dunyoga erishib toza azob yegandan keyin agar pahma ochilsa o'shandan keyin biladi bo'lmasa o'shanda ham sezmaydi ya'ni zarba qayoqdan kelganligini odam bilmaydi bu qalb o'lib qolganligidan bo'ladi va yana menga makr qiladigan do'stdan panoh tilayman deganlar bu ham do'st ham o'zi insonni rizqi yaxshi do'st ham rizq yomon do'st ham rizq agar do'stingiz makr qilib tursa buni makri dushmanni makridan ko'ra yomon bo'ladi albatta chunki do'st qayerdan sizga sanchishlikni juda ham yaxshi biladi dushman u sizga zohir boshqa masalan dushman s yüz yuzingizga qarab kelsa do'st orqangizdan sanchadi mana bu narsadan allohdan panoh tilayman uni ko'zi meni aybimni ko'radi va yaxshiliklarimni ko'rmaydi va qalbi bo'lsa doim meni o'sha poylab yuradiki o'sha bir fursat bo'lsa menga bir hiyla qilishlikka yo yaxshilikni ko'rsa yashiradi agar yomonlikni ko'rsa odamlarga tarqatadigan do'st mana shunaqangi do'stdan panoh tilayman deganlar yoki uqbat ibn omirda hadisda keladi nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar inni bika min yovmi su ey ollohim men sendan panoh tilayman yomon kundan va yomon kechadan yomon soatdan yomon do'stdan va doim yashaydigan hovlini yomon qo'shnisidan doim yashaydigan hovli degani safardagi yomon qo'shni emas ya'ni odam safarda yomon qo'shni bo'lsa qutulasiz masalan samolyotda ketishda yoningizdagi bir betayin odam bilan o'tirib qolsangiz qachon tushaman ekan deb o'tirasiz samolyot qo'nishi bilan bo'ldi ikkinchi qaytib ko'rishmayman sen bilan deb ketasiz yo'lingizga qarab lekin yomon qo'shni bo'lsa bir turgan joyingizda u ertayu kech o'sha joyda siz o'lsangiz farzandlaringiz ham o'sha yerda qoladi mana bu narsa katta bir balo bu ham rizq lekin o'sha rizqdan panoh tilaymiz alloh taolodan yomon rizqdan panoh tilaymiz masalan qur'onda ham alloh taolo uni o'rgatgan bizgabu rizq so'rash bu ey ollohim bizga hiba qilgin bizni ayollarimizdan turmushimizdan va bizni farzandlarimizdan ko'z quvonchlarini bergin ya'ni oilasiga qaraganda odam ko'zi quvonadigan farzandlariga qaraganda ko'zi quvonadigan farzandlar bergan ko'rganda odam asabi buziladigan xotin bo'lsa qachon qarasangiz asabingiz buzilsa gaplashsangiz asabingiz buzilsa ko'chadan yaxshi bir nima bilan kayfiyat bilan kirib kelgan uyga kirgandan keyin qarasa shunday tishini g'ijillatib o'tirgan bo'lsa kirganda yuziga bir narsalar solsa boshqa bo'lsa odam bir xuddiki bir azob uyni ichidagi azobda yashaganday şey bo'lsa mana bu yomon rizq bo'ladi mana shu narsalardan alloh taolodan panoh tilaymiz demak biz shuncha gaplarimizna o'tgan darsimizda yani ham bunda davomida ham aytgan narsalarimiz badandagi rizqlar va undagi bizni muomalamiz qanday bo'ladi asosan o'zi asli bu narsalarni gapirganligimizni sababi qalbdagi rizqqa o'tib borishligi uchun aslida odamlar badanni rizqiga juda qattiq e'tibor berishadi badanni rizqini topishga e'tibor berishadi masalan harakat qilmasang kelmaydi deydi odam sabablarni ushlash kerak hop to'g'ri sabablarni ushlash kerak lekin nima uchun sabablarni ushlash kerak deganda badanni rizqida sabablarni ushlaydiyu qalbni rizqida badan sabablarni ushlamaydi odamlar nima qalbni rizqi sababni ushlamasa ham kelaveradimi aslida qalbni rizqi badanni rizqidan ko'ra ko'proq ham va odamlarga juda ham kerak ham muhtoj ham odam shunga juda qattiq muhtoj chunki qalbi agar rizqlanmasa qalb o'ladi xuddiki badan rizqlanmasa badan o'lganliga o'xshab agar badan o'lsa odam tamom hayot tugaydi qalbi o'lsa uni oxirati ham tugaydi qaysi kattaroq bo'ladi endi imom g'azzoliy rahimaulloh rizqda tariflardi aytgan paytda rizq ikki xil bo'ladi badanni rizqi bor va qalbni rizqi bor lekin qalbni rizqi eng rizqlarni sharaflisi chunki uni oqibati juda ham muhim degan chunki qalbni rizqini oqibati dunyo va oxiratni saodati va yoki uni shaqovati yomon rizq bo'lsa agar badanni rizqini oqibati bu dunyoda masalan badanda rizqi bo'layotgan bo'lsa masalan olloh subhanava taolo bir odamga chiroyli bir ko'rinish bergan bo'lsa badanida bir, bir kenglik bergan bo'lsa yeydigan narsalarni keng qilib qo'ygan bo'lsa bu vaqtinchalik narsa vaqtinchalik narsa bu tugaydi chiroyi ham ketadi bir juda ham sanoqli kunlar ichida yegan narsalar hammasi esdan chiqib ketadi hatto ba'zi kishilar aytganki biz bilan boylar o'rtamizda bir kun farq bor bir kun farq bor u ham bugun kecha boy yegan narsasi yo'q biz ham nima yesak yedik boy ham nima yesa yedi u o'tib ketdi qani desa man deb ko'rsatib berolmaydi ham uni lazzati ham yo'qo'lib ketdi ertangi kunni olloh biladi boy nimani yeydi biz nimani yeymiz bugun faqat bugun sabr qilsak hammasi o'tib ketadi ya'ni vaholanki o'zi aslida hozir bugungi kunda buni bir fahmiga yetib ham qoldi ko'p kofirlar buni fahmiga yetib qoldiki aslida badanni ko'p rislantirmasa yaxshi bo'lar ekan yani. badanni ko'p ham badanga e'tibor beraversa ba'zi bir odamlarni ishi faqat badani bo'ladi faqat badan tarbiya qilishlik bo'ladi oynani oldidan ketmaydi sochini taraveradi uq qaratib taraydi yoki badani qaraydi o'zini davolash sanatoriyalarda dam olishlik hali u yoqda hali bu yoqda ishi dardi faqat shu badaniga ozuqa berishlik mana shu ozuqa berishlikni ko'pligi bilan o'ziga o'sha rizqdan ko'p narsalardan mahram qilib qo'yadi odam mana shularni oqibatida keyin kelajakdagi ki ko'p kasalliklar odamga sabab bo'ladi ba'zi joyga dam olgani boradida o'sha dam olishda bir baloni orttirib keladi noto'g'ri bir narsani qilib qo'yadi tamom o'sha rizq topaman deb turib rizqidan de mahrum bo'ladi aslida alloh taoloni ilmida sobit bo'lgan narsa bo'laveradi lekin inson mana shunday hayotini o'sha narsaga mashg'ul bo'lib o'tkazishligi vaqtini sarflashligi natijasida qalb khalp, bilan qalbga bo'layotgan rizqni yo'li to'silib qoladi qalbni rizqi o'z o'zidan kelmaydi buni ham biz harakat qilishimiz kerak xuddiki badanni rizqida harakat qildikku harakat qildik nimani rizqi ham xuddi shunday qalbni rizqi ham ya'ni inson bunga harakat qilishlik kerak lekin odamlar mana shu narsani tushunmagandan keyin ya'ni qalbni rizqini vataaluna rizqokum annakum tukazzibun deganday olloh taolo ya'ni alloh taolo berayotgan rizqlarni inson uni yolg'onchi deb oladi ya'ni uni bu rizqni olloh bermayapti deydi o'zimiz harakat qilib topyapman o'zimdan bo'lyapti deydi umuman alloh taologa nisbat bermaydi noto'g'ri ma'rifat mana shunday bir noto'g'ri amallarga ge olib keladi ibn hazm rahimaulloh o'zlarini fisol kitoblarida alloh taoloni oyatini sharhlashlikda shunday aytadilar ya'ni oyatni mazmuni shuki olloh yo'lida o'ldirilib shahid bo'lib o'lgan odamlarni o'lik deb hisoblamanglar ular olloh taoloni huzurida rizqlanadi ana shu rizqlanishligini ularni ruhi rizqlanadi mana bu qalbni rizqi bu ya'ni qalbni rizqi deganda biz ruhiy ozuqa ruhiy rizqni aytamiz u kishi aytganlarkiha bila arvhshak bu rizq ruhlar uchun bo'layotgan rizq hech shak shubha yo'q va bu jannatda bo'ladi deganlar imom muslim chiqargan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki shahidlarni ruhlari yashil qushlarni jig'ildonlarini ichida bo'ladi shahid kishilarni ruhlari yashil qushlarni jig'ildonlarida qushlarni ichida bo'ladi u qushlar jannatda xohlagan joylariga uchib yuradi keyin ular arshni tagidagi osilgan qandillarga borib kechasi o'sha yerda tunaydi degan demak o'sha o'sha yerda tunaydi va yana rizqlanib uchib yuradi qushlarda degan imom ahmadni de, musnadida ibn abbosni hadisdan chiqargan hadislarida aytadilarki rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytilar uh, sizlarni birodarlaring uhudda shahid bo'lgan paytlarida ya'ni uhudda yetmishga yaqin yetmish atrofida shahid uh, bo'ldi o'shanda olloh subhana va taolo ularni ruhlarini yashil qushlarni ichiga qo'yib qo'ydi taridu janna va takulu min thimariha. ular jannatni anhorlariga kelib uni mevalardan yeb anhorlardan kelib suvlar ichadi va tavi ila qanadil min fi al-arsh arshni soyasidagi tillodan bo'lgan qandillarga borib kechasi o'sha yerda tunaydi degan demak shahidlarni ruhlari qushlarni ichida uchib yurishligi mana bu albatta ularni ruhlari yana musnadi ahmadda keladi buni imom ahmad imom shofiydan rivoyat qilgan hadis imom shofiy imom molikdan imom molik imom zuhriydan u kishi abdurahmon ibni kab molikdan kabi mlikdan u kishi abdurahmon otalari kabi ibn molikdan bo'lgan rivoyat ya'ni bunaqangi sanat juda kam bo'ladi ya'ni qarang imom ahmad imom shofiydan imom shofiy imom molikdan imom molik zuhriydan zuhriy kabi ibn molikdan u kishi otalari kabi ibn molikdan u kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilib aytadilar mo'min kishini ruhi qush bo'lib turib jannatni daraxtlarida osilib turadi ya'ni bu yerda hozir shahid deb aytilidi imom muslim rivoyatida hozirgi mana bu imom ahmadni musnatida kelyaptiki bu um, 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 san'at bilan bu san'atni tilla san'at deyiladi zahabiy san'at deyiladi ya'ni mana shu hozir biz aytgan kishilar imom um, ahmad shofiy keyin molik zuhriy va abdurahmon ibn kab keyin kab ibn molik an rasululloh sallallohu alayhi vasallam ya'ni bu san'atni tilla san'at deyiladi zahabiy san'at mana shu san'at bilan aytyaptiki mo'min kishini ruhi jannat bog'larida osilib turadi hatto alloh taolo uni badanini jasadini qayta tirilayotgan kunda jasadiga qaytguncha demak mo'minni de ruhi mana rizqlanishligi kelyapti ibn kasir rohimaulloh tavsirida aytadilarki mana shunda mo'minlarni hammasini umumiyligiga dalil borki mo'minlarni hammasini ruhi jannatdan rizqlanishligiga dalil bo'lyapti agar shahidlar qur'onda xos aytilingan bo'lsa ham bal ahiyaun yurzaqun oyatda qur'onda kelganligi bo'lsa ham lekin sunnatda rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelgan sunnatda mana imom ahmadni chiqargan hadislarida hozirgi aytgan sanatimiz bilan bunda butun mo'minlar deyilyapti demak butun mo'minlarni ruhlari bu yerda rislanishligi kelyapti ammo shahidlarniki oyat bilan sobit bo'lgan ya'ni oyat bilan sobit bo'lganligi ularga yana ham bir sharaf yana ham bir ikromni ifoda qiladi mana bu narsa ya'ni shu bilan biz ya'ni qalblardagi rizqlarga kirishyapmiz mana demak olloh subhanava taolo badanga rizq bergani kabi bu badanni rizqini hammamiz tushunamiz suv havo yeydigan narsalar hamma narsa rizq insonga manfaatli bo'layotgan hatto ko'zimizga bo'layotgan ko'z nurlari rizq bu kimgadir alloh taolo ko'p bergan kimgadir kam bergan o'lchov bilan hamma narsa hamma narsa gapirishimiz ham rizq fahmlashligimiz rizq qulog'imizni eshitishligi rizq foydalanishlik hammasi alloh taolo qanchalik bergan bo'lsa shunchalik bo'ladi bundan ziyoda ham kam ham bo'lmaydi qalbni rizqi ham xuddi shunday balki u asl u qalbni rizqi bu asl biz mana shu narsaga masalan qalbimizda sabr qilishligimiz yaxshi ko'rishligimiz shukur qilishligimiz alloh taologa tavakkul qilishligimiz bular hammasi rizq bular alloh va taolo inson qalbiga shunchalik bir narsalarni bir rizqlarni beradiki Yani banden, badende, rizkide, bulsak, istep, var, kılıp, yani bu narsa ya'ni allohni berishligi bilan bo'ladi biz faqatgina bandani badanni rizqida qanday muomalada bo'lsak mana shunday alloh va taolodan sabablarni istab mana shunga harakat qilamiz va alloh taolodan umid qilib so'raymiz ya'ni qalblarni ishiga bu e'tibor berishlik bu badannikidan ko'ra ahamiyatli bu narsa ya'ni odam vaqtlar o'tishi bilan qalbida shunday bir kasalliklar paydo bo'ladiki odam sezmaydi o'zi ya'ni yaxshi odamlar ham vaqtlar o'tishi bilan qalbida bir kibr paydo bo'ladi ko'p solih amallarni qilaversa masalan hatto ahli ilmlar ham da'vatchilar ham bu narsada juda katta mana shu xatar ustida ya'ni men shuncha solih amallarni qilyapman mana odamlar ham yuribdida endi odamman deb degan narsa xayoliga albatta keladi mana shu narsa inson qalbidagi bor narsani shunday yuvib yup tashlaydigan narsa buni kurashib mana shu qalbiga odam doim qarab turishligi nihoyatda kerak narsa har lahzada qalbiga kelishligi mumkin bu narsa xuddiki badanni odam qachon badan kasal bo'lsa davolaymizmi yoki kasallikni oldini oladimi odam badanni ozuqasi badan o'zi asli aqlli odam nima qiladi kasal bo'lishni oldini oladi kasal bo'lmay deb turib harakat qiladi kasal bo'lib qolmay deb turib masalan sovuq suv ichmaydi sovuqqa yupun bo'lib chiqmaydi va hokazo mana bu rizqi badanni rizqini olishni berib turadi nima uchun badan nasibasini beradi badan ishdan chiqib qolmasligi uchun qachon ishdan chiqib qolsa uni isloh qilishlikka harakat qilish qilishi boshqa narsa kasal bo'lsa davolanish masalan u kasallik o'zidan o'zi kelishi ham mumkin yoki odam sabab bo'lib kelishi ham mumkin va kasallik kelgandan keyin uni davolash bor bu narsani hammamiz yaxshi bilamiz lekin qalb kasal bo'lgandan keyin davolash boshqa kasal bo'lishini oldini olish boshqa demak avvalambor uni kasal bo'lishini oldini olish kerak lekin oldini olishemas hozir bizni qalblar nafaqat kasal balki aksar qalblar o'lib bo'lgan ana o'lik qalblarni tiriltirish ularga rizq berish ularni nima bilan ozuqalantirishlik mana bu muhim narsa bu mana shuni bizga qur'on bizga alloh subhana va taolo o'rgatadiki haq bu qur'on ana shu qalblarga tushdi qur'onni ruhil amin farishta işte, olib tushdi sizni qalbingizga ey rasululloh demak bu qalbga qur'on tushdi mana shu bilan qalblar tirildi xuddi shuni alloh subhanava taolo qur'onda mana rad ra surasida nimaga o'xshatadiki badanni rizqi bilan qalbni rizqini bir xil holatini keltirgan alloh taolo zarbul -al masal qilib o'xshatgan anzala samai maan alloh taolo osmondan suvni tushirdi deyapti fasalat va suvdan vodiylar miqdoricha oqdi katta vodiylar to'lib suv oqdi kichkina vodiylarda ozroq suv oqdi katta vodiylarda ko'p suv oqdi va sel bu oqadigan suv ustiga ko'piklarni olib chiqdi tasavvur qiling osmondan suv tushdi vodiylarda suv oqyapti vodiydagi narsalarni o'zi bilan birga oqizadimi suv ustida ko'pik har xil kir narsalar cho'plar hastlar oqadimi keyin oqib ketgandan keyin toza suv qoladimi vodiyda mana bu rizq bu bu suv badanda eng muhim rizqi bu havo bilan suv deymizku suv bilan alloh taolo hamma narsani tirik saqlab qoldi mana suv bo'lmasa hayot tugaydi buni yaxshi bilamiz hammamiz bu badanlarni hayoti tugaydi lekin alloh taolo hozir bu yerda osmondan suv tushirdi degandaki maqsad bu yerda haqiqiy suv emas bu zarbilmasal bu bu suvni misoli haqda aytyapti alloh taolo Ha, vahiy haq vodiyga tushdi degani bu vodiydan maqsad qalb kalp. qalblar qancha keng va torligiga qarab turib u suvni o'z ichiga oldi kimnidir qalbi ziqna bo'lganligi uchun umuman u yerga kirmadi kimnidir qalbi keng bo'lganligi uchun ko'p narsa tushdi qur'onni yod olgan qalblar bor qur'onni ma'rifatini bilgan qalblar bor alloh taolo shuncha qalblarimizni keng qilsin u qalbga juda katta narsa ketadi ya'ni qur'on ketadi buni ichiga qur'on kelib tushgandan keyin u nima bo'ldi suv tushib xuddiki vodiydagi has cho'plarni oqizganday qalblardagi har xil narsalarni yomonliklarni oqizdi bu ustiga olib chiqdi ko'piklarni ustiga shunday olib chiqdi har xil ko'piklarni keyin tozizza bo'ldi qalb demak qalbga mana shu narsa vahiy ma'rifati juda ham zarur bu ilm o'rganishlik bilan bo'ladi hattoki qur'onni yodlab olsak ham agar uni ma'rifatini bilmasak agar uni ma'nosini tushunmasak u o'sha qalbni tozalash ishini bu natijani bermaydi bu uchun qur'onni ma'rifati bo'lishi kerak ham hey yodlash ham bu narsani ma'nolarini yaxshi anglash yoki boshqa yana shu surani davomida alloh taolo aytyaptiki va odamlar yoqadigan olov yoqib mana tillolarni eritadi o'sha tillani eritgan paytidagi misoli xuddiki tillo erigandan keyin ustidagi har xil tillaga qorishgan narsalar ustiga chiqadi ana shu tilloni ustiga chiqqanday vahiy insonni haligi kelgan olovga o'xshaydiki vahiy qalbga qalb bu tillo o'sha tilloga olov yongandan keyin ustiga chiqadiku ana shunday qalbga vahiy kelgandan keyin bu ustiga chiqib qoladi qarangki olloh subhanava taolo zarbul masalda bittasini tepadan tushgan suv tepadan tushib turib tozalashligini aytyapti bir zarbul masalda pastdan olov bo'lib turib yoqib tepaga ko'tarib yuborishligini masal qilyapti ikkalasini ham misoli ma'nosi bir xilki qalbga keladigan vahiy qalbni tozalaydi xuddiki olov tilloni tozalaganday qalbni tozalaydi vahiy yoki suv kelib turib vodiylarni tozalab ketganday ana yani shunday uh, qalblarni vahiy kelib tozalaydi mana bu narsa qalbni ozuqasi bu mana shu narsaga biz qalbimizni endi qachon bir noqis bo'lib qolsa o'shani bir davolaymiz deb qarab o'tirmasdan albatta bu narsa bilan aqlli odam shu narsa bilan shug'ullanadi alloh subhanau va taolo qalblarni rizqlariga harakat qilishlik qalbni isloh qilishlikka harakat qilishlikda juda ham tezlab hattoki saiy kalimasini ishlatgan مثلا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. أي كان إمام الكل تلقى لر إذا كانت جمعة كندا ندق الإنسان جمعة نموذجة الله نزكري إلى الرزق الله نزكري بقى حلت الرزق. إلى الرزق فاسعوا وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. إذا شاشلي الرزقة من جيرة وأصبحت أشعة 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 taqvodorlar uchun tayyorlab qo'yilgan jannatga alloh taoloni mag'firatiga shoshilinglar mana bunda shoshilishda aytdi alloh taolo ammo bu dunyodagi badanni rizqida bo'lsa xotirjam yurishda aytdi ya'ni alloh taolo yerni sizlargaolloh taolo yerni sizlarga zalul qilib berdi de, zalul degani bu aslida hayvonlarga aytiladigan narsa hayvon ya'ni dabatun zalula deyiladi zalul masalan otni zalul deyiladi bu degani mindiradigan degani ming'ich bo'lgan yavvoyi emas minsangiz yiqitib tashamaydi mana buni zalul deyiladi yerni olloh taolo shunday sizlarga xuddi ming'ich otdek qilib berdi ustiga minsangiz bemalol tush demaydi ustidan o'tirsangiz Utur o'tiraverasiz yashangiz y kovlaysizmi uni ustini qo'parasizmi uy qurasizmi bog' ekasizmi yer haydaysizmi indamay yer yelkasini tutib turaverganday yelkani bilan aytyapti alloh taolo ya'ni famshu fi uni yelkalarida xuddiki yer bir hayvonki uni yelkasida biz minib yurganga o'xshaymiz famshu fi mana famshu degani arab tilida mashyun degani sekin yurish va kulu mir rizqihi ollohni rizqidan yenglar deyapti mir rizqihi ollohni rizqi sizlarniki emas u olloh beryapti biz faqatgina yuramiz mana shu famshu degani sabablarni ushlashligimiz bu badanni rizqida famshu dedi sekin yurish ammo oxirat ishida bo'lsachi nima nimad qalbni ishida, ishida. fasav tezlik bilan qilinglar degan buni o'rtasida ya'ni bu juda katta farq bor bu ya'ni agarda odam badanni rizqi bilan ozuqalanishlikdan mahrum bo'lsa qanchalik mahrum bo'lib badanni rizqidan mahrum bo'layotgan bo'lsa o'shanda qalb insonni qalbi agar shug'ullanmasa badanni rizqi bilan mashg'ul bo'lib qoladi ya'ni nima demoqchimiz qarang agarda inson qalbi bilan shug'ullanmasa umuman tashlab qo'ysa odam o'zini qalbini hech bir ma'rifat kelmasa muomilani bilmasa alloh taoloni tanimasa o'zi ma'rifat ollohni tanish bilan boshlanadi alloh taoloni yo'llarini o'rganishlik bilan bo'ladi shariatni o'rganishlik bilan bo'ladi mana shularni o'rganmay shunday inson o'zini tashlab qo'ysa o'z uz o'zidan qalb buzildimi o'zi buzilgandan keyin badanni rizqi bilan shug'ullanishni işte boshlaydi nima yeyman nima ichaman tezroq olib qolmasam bo'lmaydi ozroq yolg'on gapirmasa bo'lmaydi odamlarda qoida bo'lib qolgan hozir yolg'on aralashtirmasa bo'lmaydi bu qalbni ishi bu yolg'on aralashtirmasa bo'lmaydi degan tushuncha qalbni tushunchasi mana shu tushuncha qayerdan kelyapti badanidagi rizq topishda harakati halolmi harommi nima bo'lsa ham shuni qilish faqat shuni qilish faqat o'ziga berib qilish baxillik qilish birovga bermaslik mana bu narsadagi harakatlar hammasi o'sha inson qalbidan kelib chiqadi qachon kelib chiqyaptiki inson qalbini qarovsiz tashlab qo'yganligidan qalbdagi rizqni kerakli narsa kelmasa albatta bu qalbdan keyin badanga bir fasod chiqadi badandagi fasod qalbga kiradi qalbdagi fasod badanga chiqadi o'rtada mana shu aylanish boshlanadi buni hammasini sababi birinchi o'rinda qalbdan lekin o'sha qalbdagi narsa qarovsiz tashlab qo'ygandan keyin keyin badanda badanni rizqi xuddi odam masalan qalbi bo'lmasa ham qalb deganda ruhni aqlni tushunamiz biz hozir yurak yani, a'zoni tushunganimiz yo'q hozir qalb deganda de, bu yurakdan ko'ra boshqacharoq narsa uni hammamiz bilamiz uni masalan hayvonni qalbi yo'q to'g'rimi hayvonni yuragi bor lekin qalbi yo'q uni mana shuni aytyapmiz ya'ni hayvonda faqat uni jismoniy bir uni rizqlanishligi bor mana shu hayvonga o'xshab qoladida inson balki hayvondan ham yomon bo'lishligi masalan hayvon uni rizqlanishlikka harakat qiladi bola ko'paytiradi ovqat yeydi o'zini shahvati uchun masalan soya salqinda yotadi mazza qilib ovqat yeydi okat ovqatini chiqarib tashlaydi mana shu şey yerga sayr qilib yuraveradi hayvonga qo'yib bersa to'g'rimi lekin odamni o'shanday holatda tashlab qo'ysa u hayvondek bo'lmaydi odam balki inson mana shu badanni ki rizqiga shug'ullanavergandan keyin odamni qalbidagi rizq ketib qolgandan keyin o'sha qalb harakatlanib turib keyin badanni rizqini yana ko'paytirishlikka harakatlanadida keyin tajovuz qilishni boshlaydi birovga ya'ni hayvon hech qachon birov narsasini oladi qoni to'ygandan keyin bo'ldi keyin tajovuz qilmaydi indamay yotadi lekin odam qoni to'ymaydi hech qachon o'sha jamlayveradi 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 milliardlab bo'lib ketsa ham yana jamlaydi qancha ko'p jamlasa ham u odam baribir rizqim deb o'ylaydi o'sha uni rizqi emas u baribir bir milliardlab dollar bo'lsa odamda qanday yeydi uni masalan qancha narsa yeydi qancha uyda turadi qancha kiyim kiyadi masalan har kuni bittadan yangi kiyim kiysa ham har kuni har xil taomlar yesa ham u taomni qancha yesa kasal bo'ladi uni o'zi yaxshi biladi kiyimlar ham joniga teyadi odamni zerikish boshlanadi keyin mana shu narsa hozirgi kundagi bajariyatni holati insoniyatni holati shu ya'ni qalb ishlarini umuman e'tibor bermagandan keyin insonni badanini tarbiyasi bilan harakat qilib badangadagi rizqlarni topishga harakat qilsa insondagi mana shunchalik buzilishlar paydo bo'ladi dunyoni misolida masalan dunyo aytganki famshu degan oxiratnikida de fasav degan yoki boshqa oyatda alloh taolo aytadiki kimki agarda shu dunyoni xohlasa shu dunyoni degani bu badanni rizqi mana shuni xohlayotgan bo'lsa biz xohlagan narsamizni unga beramiz degan biz xohlagan narsamizni deyapti demak bundan chiqadiki dunyo rizqini odam xohlasa bo'laveradi degani emas bu ya'ni olloh xohlasa bo'ladi buni biz ko'rib ham turibmiz qancha qancha harakat qiladi odam boridan ham mahrum bo'ladi olloh xohlamaganligi uchun ammo oxiratni ishida bo'lsa va arodal saalaha sayaha fa kana sayuhum mashkura kimki oxiratni xohlasa va o'sha uchun harakatini qilsa ana o'shalarni harakati shukr qilingan harakat bo'ladi alloh taolo shukr qilgan ya'ni uni harakatini maqbul deb topgan harakat bu oxiratni harakati oxiratnikida man arodal axirota deyapti kim oxiratni xohlasa mankana yuridul axirata demayapti dunyoda mankana yuri kana kalimasi o'zi asli bir narsani sobit bo'lishligini ifoda qiladi ya'ni dunyoni istagan odamda bu istak sobit qalbida bu sobit ya'ni haqiqatdan ham voqeaga qarang dunyo istagan odamlar juda qattiq bir istak bilan istaydi tushlarda ham ko'rib chiqadi ovqat yeganda ham o'ylaydi hatto shu darajada dunyoni istaydiki boshqa narsadan tamoman mashg'ul bo'lib ketib qoladi odam uyquni ham o'shandan kechib yuboradi o'zi aslida uyqu rizq farzandlar bilan bir suhbatlashish tarbiya berish ularga ahli oilasi bilan hazil huzul qilish yaxshi yashash bu ham rizq bulardan ham odam mahrum bo'ladi ya'ni dunyo hayotini bir nimanidir inson o'sha narsaga menga bo'lsin deb muhabbati tushib qolsa juda qattiq bo'lganligidan hatto uyqu ham boshqa qarindoshlar hamma narsadan voz kechib qo'yadi odam vaholanki ular ham badanni rizqi o'zi aslida lekin o'sha narsalardan inson bitta narsaga berilgandan mahrum bo'lib qoladi mana bu narsa insonni qattiq berilib ketganligidan bo'ladi shuning uchun ham man kana yuridul ajila kana kalimasi shu ua mahkam yopishib olganligiga dalolat qiladi oxiratnikida bo'lsachi kana demadi alloh taolo aytdiki axirata sayaha sa oxiratni xohlasa va uning uchun harakatni qilsa demak oxiratni maxsus bir harakati bor o'sha harakatni qilsa mana bu oxirat harakati bu qalbni isloh qilishlik bo'ladi mana shu bilan biz bir katta bir mavzuga kirishdik inshaalloh qalbni mavzusi bu qalbni rizqi mana bu oxiratni harakati oxiratni yo'li mana shuni harakat ulaka kaa sauhu ana ularni harakatlari shukur qilingan ya'ni olloh subhanava taolo tarafidan maqbul bo'lgan alloh taolo maqtagan mana shu harakat alloh taolo ularga o'zi barakatini beradigan harakat shu demak inshaalloh keyingi darslarimizdan mana shu qalb rizqlari haqida qanday qilib turib uni hosil qilishlik va undagi bizni muomalamiz qanday bo'lishligi haqida suhbat qilamiz ibn i rahlloh aytadilarki inson qalbida shunday jannat borki agar u jannatga kirmagan odam haqiqiy jannatga kirmaydi deganlar ya'ni inson o'zi aslida meni jannatim meni qalbimda degan gaplari ham bor odamlar menga nima ham qila olardi agar meni qamasalar bu meni xilvatim bo'ladi agar odamlar meni haydab chiqarib yuborsa bu meni sayohatim bo'ladi agar o'ldirsalar bu meni shahodatim bo'ladi meni xursandchiligim meni baxtim saodatim qalbimda degan mana bu qalb ozuqasi shu agar inson qalbi boy bo'lsa u odamdan boy odam yo'q agar qalbi kambag'al bo'lsa undan ko'ra muttaham kambag'al odam bo'lmaydi bu buni hammamiz yaxshi bilamiz insonni jasurligi qo'rqmasligi qalbida bo'ladi insonni sabri qalbida bo'ladi insonni shukri rozichiligi bular hammasi tavakkal muhabbat hammasi qalbni rizqlaridan bularni qanday hosil qilish kerak bularni inshaalloh alloh qodir qilgancha buni sekin sekin tushuntiramiz hatto hasan hasanbaaytadilarki biz shunday bir ne'matda yashaymizki agar podshohlar uni bilsa va ularni bolalari farzandlari bu ne'matni bilib qolganda qilichlar bilan kelib jang qilib uni tortib ketardi bizdan degan lekin alhamdulillah ular bu narsani bilmaydi degan ular bu narsani bilmaydi haqiqiy hayot o'zi qalbni rizqi bilan boshlanadi agar kimniki qalbiga alloh subhanava taolo shunaqangi xotirjamlik rizqini bergan bo'lsa sabr qilishlik iymon ma'rifat rizqini bergan bo'lsa bu narsa qalbni kengligi torligi bilan haq uni qalbiga qanchalik o'rnashishligi bilan qanchalik inson buni fahmlab o'sha narsani o'zini qalbida bir yaxshi bir yo'lga qo'yishligi bilan bu narsa o'zini kuchini ko'rsatadi alloh subhanava taolo o'zi foydali ilm bersin alloh taolo foydali ilmdan yana ham ziyoda qilib bersin alloh taolo darslarimizni davomlik va barakatli qilsin هذا ما أعلم ربنا تعالى أعلى وأعلم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك صلى الله وبارك على عبدك ونبيك محمد عليه الصلاة والسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته